Mana otga qiziqadigan obunachilarimiz uchun bugun anchagina to'ylarimiz kelib qoldi. Bularni sizlarga taqdim etamiz. Hozir berdi, otlar ham bor, to'ylar ham bor anchagina. Iloj boricha agar ruxsat berilganlarini sizlarga video rolik qilib ko'rsatib o'tib ketamiz. Chi yoshda aka? 7 yosh to'ldirdi. 7 yosh to'ldirdi, 20 million so'm baho qo'yilyapti. Qayerda oti? Angor Tallimaron. Angor Tallimaronda o'zi har yil chiqadi, anchagina otlar. Qiziqadigan obunachilar uchun ko'rsatib o'tib ketyapmiz. 7 yoshda to'lgan, 20 million so'm savdosi bor albatta. Telefon nomerini qoldiramizmi? Ayting mayli. 97lik. 97 351 351 0591 0591. Mana shu raqamlarga aloqa qilsangiz, akamiz bilan gaplashib olsangiz bo'ladi. Bozorda agar sotilmay qolsa. Mana otimiz. Undan tashqari mana bu tomonda to'ylar bor. Ularni ham ko'rsatamiz, mana bu yerda to'y bor. Bu qancha bo'layotgan ekan? 10 million deyapti. Kami bor. 9 million savdo bo'layapti. Sizning otingizmi? Nomer qoldiramizmi? Telefon nomer? Telefon nomer qoldirasizmi? Bozorda agar sotilmasa, internet orqali sotamiz. Qancha baho qo'yapsiz? 10 bo'lar. Bitari 10. Kami yo'q. Yo'q. Necha yoshda? 7 oylik. 7 oylik. Telefon nomer? Telefon nomerni bering. Hasan ber telefoningni. Bor. O'z ver. Yo'q, so'raydi. Faqat ishonchli nomer bering. Birovning nomeri emas. Qayerda oti? Termiz. Termizdan bo'lsa bo'ldi, hozir 99 059 69 93. Mana shu raqamlarga aloqa qilsangiz gaplashib olasizlar. 10 million so'm eng taqalgan joy. Navbatdagilarga o'tamiz. Bu yerda yana 3 ta to'yimiz bor. To'ylardan hozir ko'rsatib o'tib ketamiz. O'q ko'pkari bo'lib ekanda bu. Kurashga, ko'pkariga qo'yiladigan to'ylar. Kimdan? Sizdan emasmi? Qancha baho qo'yapsiz to'yga? 5 million deyapti. Kami bor. Savdo bo'ldimi? Qanchagacha so'rashdi? 4 million so'rayapti. 4 million. Qayerda to'y? Qashqadaryo. Qashqadaryodan keldi. Gapi. Telefon nomer? 99 lik. Xo'p. 226. Aha. 06 67. Bo'ldi. Mana shu raqamlarga aloqa qilsangiz, qolganini to'liq ma'lumotda shu akalarimiz o'zidan bog'lanib olasizlar. Bular ham sizdanmi? Bular sizdan bo'lsa, aka sizdan emasmi otlar? Bu ikkitasini egalari yo'q ekan. Sizlarga borini ko'rsatib o'tib ketdik. Bu mana.